Assalomu alaykum. Siz bilan yana men Umid Kafurov. Bugun ko'z o'ynaksiz. Xullas, siz so'ragan smartfonni mana biz topdik, Redmi Note 9S. O'tgan galgi videolarni agar tekshirsak, ostida doim mana shu smartfon so'ralgan va biz mana Radiusdagi do'stlarimizdan iltimos qildik, taqdim qilishdi. Agar bilsangiz, Redmi Note 9 bor. Redmi Note 9S bor, Redmi Note 9 Pro bor, Redmi Note 9 Pro Max bor va eng optimal versiyalardan biri aynan shu Redmi Note 9S va hozir sizga uning qutisida nimalar borligini ko'rsataman. Chexol, odatdagi kabi fotini ko'rasiz, mana telefonning o'zi, endi biz endi ochganimiz uchun plyonkada emas, aslida plyonkada edi. Bu yerda USB Type-C 20 vatli adashmasam adaptor, ya'ni quvvatlagich. Ammo smartfonning maksimal quvvatlanishi 18 vat aslida. Hamda hozir sizga ko'rinyaptimi yo'q bilmadim. Smartfonning ustida zavoddan mana shunday plyonka ham bor. Unpackingini ko'rdik. Ichida standart shu hamma narsalar va mana smartfonning o'zi, orqasi shisha va mana shunday dog'lar. Qabul qiladigan smartfon. Shuning uchun doim tarzda futbolkamga artib turaman. Bilmadim sizga qanday, menga smartfon orqa tomonidan Huawei ni eslatyapti, Mate seriyasini. Yomon emas, kameralar joylashuvi jihatdan qandaydir yangilik, lekin mana chiqib turganini e'tiborga olsak, juda ham xunuk. Mana shunday tarzda bo'ladi stol ustida. Old tomonidan esa Samsungni eslatyapti. Samsung A51 yoki A71 seriyalarini. Chunki bu gal tomchi sifat emas, kamerasi ekran ichida va hol sifat yomon emas. Dizayn jihatdan bu qandaydir yangi trend ga intilgan, ammo pastdagi mana bu ramkalari va man atrofidagi ramkalari ham qalinroq. Xullas, o'rganib ketasiz. Menimcha dizayniga keladigan bo'lsak, menga yoqdi umuman olganda, ammo shu kameralar chiqib turmasa edi yaxshi bo'lar edi. Atrofida plastik, yuqori tomonida mikrofon bor hamda texnikani boshqarish uchun infraqizil port. Chap tomonida faqatgina ikkita SIM karta va flash karta uchun joy. Pastki qismida mini jack, like, USB Type-C, bunga ham like, hamda dinamik va qo'shimcha mikrofon. Xo'p, bu stereo dinamik emas, demak, yuqoridagi dinamika mana bu yerda shunchaki gaplashish uchun mo'ljallangan va bu dinamikning ichida svetodiod bor, oq yonadi. Qandaydir notificationlar kelganda, xabarlar kelganda yonib turadi. Va mana o'ng tomonida o'chirib yoqish tugmasi va bu tugmaning ichida barmoq izi skaneri bor. Ishlash jihatdan odatda Redmi Mi smartfonlari tezroq ochilardi, balki animatsiyasi juda yaxshi bo'lmaganligi uchun sekin ko'rinyapti. Chunki mana bosganimda tushunyapti, meni barmog'imni taniyapti. Xo'sh, keling Face unlock'ini tekshirib ko'ramiz. Face unlock ham juda tez emas, bu g'alati. Old va orqa tomonlari Gorilla Glass 5, bu jihatdan albatta bu yaxshi. Odatda budget sinfdagi smartfonlarda orqasida shisha emas, plastik ishlatiladi, lekin bu yerda shisha qirilmaydigan shisha. Endi baribir qiriladi-yu, plastikka nisbatan yaxshiroq. Va ovozni baland past qilish tugmalari ham mana shu yon tomonda joylashgan. Va men uchun bu noqulay, chunki mana smartfonni ishlatganda barmog'im yetmaydi. Mana teparoq olish kerak bo'ladi, noqulaylik tug'diryapti. Keling, ovoz sifatini tekshirib ko'ramiz. Qaytaraman, bunda stereo emas, monodinamik va hozir o'zingiz eshitib ko'rasiz.
ovoz yomon emas, ammo stereo bo'lmagani uchunmi bilmadim, sifatliroq ovoz eshitkim keladi bu ovozni eshitgandan keyin. Lekin hozirgi kunda men doim quloqchin taqib musiqa eshityapman. Shuning uchun menimcha bu juda ham katta bir kamchilik emas. Umuman olganda ovozi yomon emas. Umumiy olganda dizayn menga yoqdi, ammo hajmi katta. Mana hozir yuzimga qo'ysam lapataga o'xshab butun yuzimni yopyapti mana. Menimcha hajm jihatdan agar qo'lingiz juda katta bo'lmasa, noqulaylik sezasiz. Hozir shaxsan o'zimga salgina noqulay. iPhone bilan solishtirsam ota bo'laga o'xshayapti. Kimgadir katta smartfonlar yo'qsa agar, albatta shu formatdagi smartfonni ishlatishingiz mumkin. Endi ichki ko'rsatkichlarga o'tsak. Ekran 6.67 dyum, IPS matritsa, o'lchamlari 1080 ga 2400 piksel, Full HD+. Sifat jihatdan ekran yomon emas, lekin bundan sifatliroq IPS displeylarni ko'rgandik. Menimcha Note 8 Pro da ekran sifati yaxshiroq edi. Yon tomonlardan qaraganda salgina ranglar o'zgarishi bor, ammo umumiy nazar solganda yomon emas. Xotirasi 4 yoki 6 GB hamda doimiy xotirasi 64 yoki 128 GB. Buning ukasi Note 9 ni o'zi 3 ga 64 yoki 4 ga 128 GB da sotiladi. Va menimcha aynan 9S versiyasini olgan ma'qul. Protsessor Snapdragon 720G, demak o'yinlarda muammo tug'ilmasligi kerak. PUBG'ni ham o'ynasa bo'ladi. Men odatda PUBG Mobile'ga o'xshagan o'yinlarni yuqori sozlamalarga qo'ymayman, lekin bunda yuqori sozlamalarda o'ynasa bo'ladi. Baribir menimcha oddiyroq sozlamalarda o'ynagan ma'qul. Tez qanaqadir vaziyatlarda qotib qolmasligi uchun. Umumiy olganda o'yinlarda o'zini yaxshi ko'rsatdi, ammo o'yin o'ynamaganingizda interfeys ba'zi vaziyatlarda qotishlarni ko'rib qoldim. Mana eng qotadigan joyi mana bu Google menu. Bu yerda yangiliklarni agar scrolling qilsangiz qotib qolishlarni ko'rdim. Bu meni asabimga tegdi to'g'risi, chunki umumiy olganda Snapdragon 720 yaxshi, baquvvat protsessor va mana Geekbenchda uning baholarini ko'rdik. Yomon emas. Mana single core da 570, multi core da 1725. Ammo baribir negadir qotishlar sezildi. Menimcha yangi obnovleniya kelganda bu qotishlar yo'qoladi. Hozircha mana shu qotishlar bor. Mendagi smartfon 4 GB'li versiyasi, demak operativkasi 4 GB, balki 6 GB'lik versiyasini olganda yaxshiroq ishlashi mumkindir. Ammo 4 GB ham juda ham kam xotira emas. Bilmadim, nimada muammo bo'lishi mumkin. Eng bir zo'r tomonlardan biri smartfonning batareykasi 5020 mAh. Va agar smartfonni o'rtacha ishlatsangiz, 2 kungacha bemalol ishlab beradi. Agar doimiy tarzda o'yinlar o'ynasangiz, balki 1 kunga ham yetmasligi mumkin. Lekin nima bo'lganda ham, albatta bu yaxshi. Batareyka katta bo'lgani uchun 1 soatda taxminan 70% ga to'ladi deyilgan. Agar o'zining zaryad vositasi bilan 0 dan 100% gacha zaryadlayman desangiz, taxminan 10 daqiqa vaqtingiz ketadi. Bu yaxshi ko'rsatkich emas. Endi nima qilamiz shunday ekan. Komplektidagi chiqol yaxshi, sifati yomon emas va eng asosiysi mana bu chiqib turgan, bo'rtib turgan kameralarni himoya qiladi va mana bunday qo'yganingizda kameralar endi qirilmaydi emasmi? Endi kamera qiriladi, baribir kamera cho'ntagingizga qo'yishingizda qirilishi mumkin va mana bu stol ustida tursa, ekran bilan pastga qaratib burchaklaridagi joylari qalinroq. Bu albatta qo'shimcha xavfsizlik qo'shadi.
Endi mana bu bo'rtib turgan mening asabimga tekkan kameralarga kelsak. Asosiy kamerasi 48 megapiksel, aperturasi 1.8, 8 megapikselli ultra wide kamera, 5 megapikselli makro hamda 2 megapikselli chuqurlikni o'lchovchi kameralar bor. Smartfon 4K 30 fps yoki Full HD 30 60 120 fps video olishga qodir. Old kamerasi 16 megapikselli, aperturasi 2.5 va Full HD 30 fps da video oladi. Pro versiyasida ham adashmasam 64 megapikselli hamda old tomonida 16 emas, 32 megapikselli kamerasi bor. Shu jihatdan farq qiladi. Hajm jihatdan bu smartfonlar hammasi bir xil. Sifat jihatdan o'zingiz hozir ko'rasiz. To'g'risi video sifati menga uncha yoqmadi. Ammo baribir o'zingiz baho bering. Demak, foto va video test. Ketdik. Altmish FPS 1x da. Mana hozir yaqinlashtirishga harakat qilaman. Bu optik zoom emas, shunchaki crop. Demak, sifatiga baho berasiz, yugurib ko'ramiz. Ranglar yaxshi albatta, stabilizatsiyasiga savollarimiz bor. Avtofokus bor, lekin tez emas. Ko'ryapsiz? Tez emas. Xo'sh, va videoga olayotgan paytingiz kameralar orasida o'zgartirish imkoniyati yo'q. Hozir men masalan zoom qilsam, bu shunchaki crop bo'ladi. Bu optik zoom emas, boshqa obyektivga o'tmayapti. Va 0.6x ga ham o'tib bo'lmaydi. 0.6x ga video olmoqchi bo'lsangiz, alohida video olish kerak bo'ladi boshidan. 0.6x ga video olyapman, farqini ko'rishingiz mumkin. Ammo bu 60 fps emas, bu endi 30 fps. Negadir 60 fps ga olmaskan bu kamerasida. Avtofokus ham yo'q bunda. Shunchaki bitta fokusda ishlaydigan. Xo'sh, yugurib ko'ramiz. Adashmasam stabilizatsiyasi bor. Yaxshi. Mana endi 1x kamerasiga Full HD 30 fps ga qo'ydim va sezyapsiz, stabilizatsiyasi yaxshilandi. Demak, 60 fps qo'yganingizda stabilizatsiyasi bo'lsa ham juda ham yomon va mana 30 fps da yaxshilanadi. Yugurib ko'raman. O'zingiz baho bering. Demak, avtofokus ham tezligi yaxshilandi. 60 fps da demak kamera qiynalar ekan. Va hozir mana soyasiga qarab baho berasiz. Telefonni siltayman. Shunga qarab bilib olasiz stabilizatsiya ishlashini. Mana endi Full HD 30 fps stabilizatsiyasi o'chirilgan holatdagi video sifati. Demak, ko'ryapsiz, stabilizatsiyasi bo'lsa qanchalik yaxshi. Yugurib ko'raman. Farqi yer osmoncha manimcha. Unda chayqaladigan videolar hech kimga yoqmasligi aniq. Old kamerasi Full HD 30 fps, stabilizatsiya yo'q. Va sifatiga o'zingiz baho berasiz. Yugurib ko'rsam ko'rinadi stabilizatsiya yo'qligi. Mana quyoshda yonib ketdimmi yo'qmi? Mana rangi juda ham oqarib ketdi. Mana kamera qiynalyapti. Endi bu tabiiy holat. Bunday quyosh charaqlab turgan paytda video olish o'zi xato. Soyada video olish kerak.
qonun qoidasi bo'yicha. Xullas shu, old kamerasida sifati shu. Shunchaki sinov uchun 06X ga orqa kamerasiga, ya'ni selfie video olyapman o'zimni. Albatta, bunday rejimda video olishga hammani ham ko'ngli bo'lmaydi, chunki qo'limni ko'ryapsiz, uzun va ba'zi birlarga yoqmaydi, lekin shaxsan menga bu format yoqadi, chunki bu formatda videoga ko'proq ma'lumot sig'adi. Masalan, birorta sayohat qilayotgan paytingiz, binoni ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, aynan shu kameraga olinganda bino to'liqligicha kirishi mumkin. Qolaversa, stabilizatsiyasi ham yomon emas ekan bu rejimda. Mana yugurib ko'ramiz. Albatta, o'zimni ko'rmayapman hozir, ammo bu keng qamrovli kamera bo'lgani uchun bilamanki, men kadrda borman. Shuni o'zi yetadi. Xullas, mana blogerlar bo'lsa, orangizda sifatini ko'rishingiz mumkin. Faqat 30 FPS. Tundagi videosi Focus Full HD 60 FPS. Stabilizatsiyasi. Xullas, juda yaxshi emas. Keyin qamrovli kamerasiga o'rnatyapti endi. Bizda endi yarim tun emas. Hali osmon salgina ko'kroq. Baribir sifatiga ta'sir qilyapti. Mana old kamerasiga o'rnatgan video. O'zingiz baho berasiz. O'zingiz ko'rdingiz sifatini. Endi baholaydigan bo'lsak, 10 balli sistemadan bilmadim. 6-7 berardim. Chunki menga videosi yoqmadi, stabilizatsiyasi 60 FPS da ishlamadi. 30 FPS da ishlaydi albatta, lekin 60 FPS da ishlamaydi. 2 martali optik zoomda video olish imkoniyati yo'q. Bu ham albatta yomon. Rasmlari yomon emas, rasm jihatdan albatta o'z narxini oqlaydi, lekin menga doimiy ravishda smartfonning video qobiliyatlari qiziq bo'lgan. Aynan shuning uchun ham iPhone ga o'tganman. Shaxsan interfeys jihatdan menga Android ko'proq yoqadi, lekin video sifati baribir iPhone da yaxshi bo'lgani uchun shu iPhone ni sotib oldim, qimmat bo'lishiga qaramasdan. Endi xulosalarga o'tamiz. Dizayn jihatdan menga yoqdi. Mana bu kameralarning chiqib turishini nazarga olmasak agar. Umuman olganda qimmat smartfonga o'xshayapti. Hozir barcha budjet sinfidagi smartfonlar negadir qimmat smartfon sifatida ko'rinishga harakat qilyapti. Bu albatta yomon emas, yaxshi. Old tomondan ham dizayn menga yoqdi, yaxshi, yomon emas. Lekin interfeysga keladigan bo'lsak, qotib ishlashlari menga negadir juda ham g'alati tuyuldi va balki kelajakda bu yaxshilanadi. Asosiy kamchiligidan biri bu NFC ning mavjud emasligi. 2020-yilda Redmi smartfonlarida NFC ning mavjud emasligi g'alati, juda ham g'alati. Pro versiyada NFC bor deyishdi, lekin ba'zi saytlarda NFC hech qaysi versiyasida yo'q deyshapti, ba'zilarida Pro versiyasida, Pro Max versiyasida bor deyshapti. Buni ko'rishimiz kerak. Agar NFC kerak bo'lsa, sizga tekshirib olishingiz kerak bo'ladi. Balki Pro versiyasi sizga mosroqdir. Va yana bir kamchiligidan biri uning narxi. Hozirgi kunda Radius Mobile do'konida 2.266.000 so'm ekan 64 GB versiyasi. 64 GB versiyasi uchun menimcha salgina ko'proq so'rashyapti, chunki Xitoyda AliExpressda o'zi ko'rsak narxlar tushgan. Albatta, bu endi O'zbekistondagi bojxona to'lovlari, boshqa to'lovlarga endi uni ulasak narxi oshyapti. Lekin mana butun dunyodagi narxlarga nisbatan bizda O'zbekistonda narxlar salgina qimmat. Shu bilan bizning videomiz o'z nihoyasiga yetdi.
agar sizga yoqqan bo'lsa, albatta like bosing. Biz mana talablarga binoan so'ralgan smartfonni tezda topib, upload qilishga harakat qildik. Agar nimadir yoqmagan bo'lsa, izohlarda qoldiring. Bu smartfonni bizga taqdim qilganlar uchun Radius Mobile do'koniga katta rahmat. Tezda mana video olishga ulgurdik. Va keyingi videolarda qaysi smartfonlarni sizga ko'rsatishni maslahat berasiz, buni ham izohlarda qoldiring. Agar qandaydir savollaringiz bo'lsa yoki nimandir esdan chiqarib ketgan bo'lsam, uni ham iltimos izohlarda yozing. Keyingi videoda ko'rishguncha, pakapak.